Ko'zim nuri, ko'z munchog'im, Xudo bergan ovunchog'im, uyimdagi sham chirog'im, qizalog'im, mehribonim. Subhonaxon qizimizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklab qo'yamizmi? Qani qarsak? Happy birthday qilay. Ana, молодец. Ana endi hammamiz bittada o'pib qo'yamiz. Bittada o'ping. Ha, ana, молодец. Assalomu alaykum do'stlar, musofirlar, vatandoshlar. Mana shu yerdan bir ajoyib qizimizni tug'ilgan kuni, Xudo xohlasa. Pravda qishlog'ining qizlari bular. Albatta o'g'il bolalari ham bor. Bu yerga hozir mana shu jajji qizaloqni tug'ilgan kunlari nasib bo'lsa. Subhonaxonda. Subhonaxon ismlari. Nazarov Bahriloni qizi. Nazarov Baxrillo akaning qizi. Nasib bo'lsa, bu qizaloqni chiroyli she'rlar bilan tabriklab qo'yamiz, a? Ro'yobdir Allohim istasa. Til aytar dildagi so'zlarim. Agarda kimgadir o'xshasa, onamga o'xshasin qizlarim. Himmatda yagona mushtipar. U borki, kerakmas tillo zar. Bo'yi bas, qoshi ko'z shu qadar, onamga o'xshasin qizlarim. Sabrning tog'lari undadur, mehrning bog'lari bundadur. Oh, mening orzuyim shundadur, onamga o'xshasin qizlarim. Deymiz, albatta mana bu Subhonaxon qizimizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklab qo'yamizmi? Qani qarsak? Happy birthday qilay. Ana, молодец. Молодец. Endi bu jajji qizalog'imizni mana apalarim bular kimlar? Bular hammasini qizlari, mana akasi, bu apasi. Qani, qani bittadan she'r aytib, bittadan o'pib tabriklab Kim qo'yamiz, she'r qani. aytib beradi? Chiqinglar, qani. Ha. Xudodan. مادر گردیدم کلان مردی خواهم چون تو باشد در جهان نبیند در را دست تو مادر تو خورشید جهان باشی نود. Ana, молодец. Ana endi Yana kim qani aytadi? Ayting, qizim. وطن جان کی در جانی من و توست، وطن نام کی در مانی من و توست، وطن آینه آب شبه روزی شبستان من و توست. Молодец. Молодец. Sizlar bu jajji qizaloqni oldini olmanglar-da. Ana shuni oldiga Kim turinglar, yana tamom. aytadi? شما را دان می‌دهم، ریزه نان می‌دهم، نه ترسد از من شما، نه لرزد از من شما، شما را دان می‌دهم، ریزه نان می‌دهم. Молодец. Молодец. Ana endi kimdan eshitamiz? Mana apasidan. وطن وطن سرشت من، بقا و سرنوشت من، زمین و سرنوشت من، بهشت من، بهشت من. Молодец. Ana endi hammamiz bittadan o'pib qo'yamiz. Bittada o'ping. Ha, ana, Ana. Молодец. Ana. Ana. Bitta qo'ysangchi. Yuzib qo'y. Ana. Молодец. Ana endi hammamiz girdidan aylanamiz. Aylaning. Qani quyonchani, ana shuni, ana. Ana. Молодец. Ana. Ko'z Молодец. bittasidan o'pib qo'yingda qizingizni. Yazma. Ha, yazmajonisi. Ya o'lay. Ha. Menga qizim. Bo'ldi, ana. Bilaman, qizim, Tug'ilgan kuning hamma. muborak bo'lsin. Qalb iymoning nurlarga to'lsin. Tabassuming yuzdan arimay, yurgan yo'ling Rahmat. gullarga to'lsin. Rahmat. Ana. Молодец. Sog' bo'ling.